Rozetta. Rozettani shu odam bemalol kelib shu birinchi o'rinni, ya'ni shu choynikimizni olsangizlar bo'ladi yana. Bepul kommentariy yozganingiz, aktiv bo'lganingiz uchun shu choynakni bepul olib kelsangiz bo'ladi. 6,5 ming so'mdan. Aha. Har xil gullari keldi. Ikkinchi o'rinda shu Redmi 1 profilining egasi, ya'ni посуда lar, ish посуда lardan olaverasiz xohlaganingiz birsini. 1000 so'mdan berdik yana. 10 mingdan. 12 sotilgan ish choynaklarimiz. Sifatini gap yo'q. Nodirbek Nodirbek Madaminov. Nodirbek Madaminov yana 3-chi o'rinda. Ish chashkalardan yana xohlaganingizni olsangiz bo'ladi. Kommentariy yozamiz. Qarindosh, gruppa, shu jo'ra yaron hamma gruppaga tarqatamiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xolasa sizlar bilan kommentariya shoudagi 3 g'olibni aniqlaymiz. Chinin narx-navolarni aytib tushuntirib o'tamiz. Ko'rib boraverasizlar, yana bu yon taraf ham shu bizlarga qarashli. Xo'p, ekranda telefon nomerlari qoldiraman, bemalol aloqa qilsangizlar bo'ladi. Yon tarafda ko'rib o'tganlarimizning oshxona anjomlari narx-navolarni qisqacha aytib o'tamiz. Shu do'konda hamma narsa bor, bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Xo'p, kommentariya shouni aniqlaymizmi shunda? Ha, kommentariya shou birinchi o'rinda qaysi? Birinchi o'rin yana ish profil. Qaysi? Rozetta. Rozetta yana shu odam bemalol kelib shu birinchi o'rinni, ya'ni shu choynakimizni olsangizlar bo'ladi yana. Bepul kommentariy yozganingiz, aktiv bo'lganingiz uchun shu choynakni bepul olib kelsangiz bo'ladi. Ekran ostidagi telefon nomeriga bog'lanasiz и batafsil ma'lumotni shu yerdan olasiz. Ikkinchi o'rinda. Ikkinchi o'rin shu Redmi 1. Ikkinchi o'rinda shu Redmi 1 profilining egasi, ya'ni посуда lar, ish посуда lardan olaverasiz xohlaganingiz birsini. Uchinchi o'rinda. Qaysi? Nodirbekmi? Nodirbek Madaminov. Nodirbek Madaminov yana 3-chi o'rinda. Ish chashkalardan yana xohlaganingizni olsangiz bo'ladi. Xo'p, bepul olib ketaverasiz. Ekran ostida telefon nomeri qoldiraman yana, ish chashkadan yana olsangizlar bo'ladi. Shu necha sizlarga yoqdimi kommentariya shou. Bundan ham kattaroqini qo'yamiz, xudo xolasa. Bundan keyingi videoda e'lon qilamiz kommentariya shoui. Xo'p, kelasizlar, bemalol shu Xazar Asubdagi eski Chinni bozor, ya'ni Kazak bozorida eski tarafindagi Chinni bozorga kelasizlar. 837-do'kon. Kelib ish sovg'alarningizni ko'rib olib ketsangizlar ham bo'ladi, yo telefonlashib batafsil ma'lumotni olsangizlar ham bo'laveradi. Shunda birinchi o'rin choynik, ikkinchi o'rin blyuda, uchinchi o'rin chashka. Bepul beriladi. Keyingi safar navuli qo'ysak yaxshi bo'ladi, yazsangiz bo'ladi. Termos qo'yaylikmi yo potashni nabor qo'yaylikmi yoki bunday rejali qo'yaylikmi, kommentariya yozib ketsangiz bo'ladi. Shular ham qo'yamiz xudo xolasa. Endi narx-navolarni bir yandan donishtirib o'tamiz. Kommentariya shu aniqladik. Bemalol gap olib ketsangizlar bo'ladi shu narsani. Endi narx-navolarni bir yandan ketamiz. Qaysidan boshlaymiz? Geyishlardan boshlaymiz. Toza kelgan посуда olamiz. Bular toza keldi. Solamiz yana 6,5 ming so'mdan. Aha. Har xil gullari keldi. Xo'p. Har xil gullar nervi bu? Bular Xitoyki. Xitoydan ha, keyin. Bludalari keldi yana. Kasalarga loyiq bludalari ham bor. Aha. 27 ming so'mdan qo'ydik, bular 35 sotib berdik. 35 dan sotilgan narsa 27 dan qo'yildi. Gap yo'q. Endi salatnistalar ham bor, yana ovqat yemak ham o'ng'ayli. Bular 20 ming sotib berdik, 17 ming qo'ydik yana. 17 mingdan. Tushunarli. Keyin yangilik yana bular keldi, har xil gullari keldi. Aha. 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan donasi. Zo'r. Keyin bu tovoqlarimiz ham har xil gullari keldi yana 30 ming so'mdan. 30 dan. Tushunarli. Yana toza varianti keldi yana, ixchamli, chuqurgina 30 ming so'm bilan. 30 mingdan. Bu yaqindan aytganimizdan. Aha, bu. Keyin meva vazasi keldi yana. Ha. Ichi setkali, bu ham 30 ming so'm. 30 ming so'mdan. Bu teyidagisi. Teyindagilar ham 30 ming so'mdan. 30 dan. Aha. Keyin xohlasa buni yeysiz, xohlasa buni har xilisi bor ekan. 4 xilmi? 4 xil guli bor. 4 xil gulisi bor yana. Nerki bu? Bular Vodiyniki. Vodiyniki. Tushunarli. Bu chuqurlari kattalaridan bularcha so'mdan? Chuqurlar ham 30 ming so'mdan beramiz, hammasini 30 ming so'm. 30 dan palava zo'r ketadi ekan bu. Bunisi? Bular 30 dan kattalar. 30 dan katta chuqurlikini mana ko'rsangizlar bo'ladi, ha. Ha. Ajoyib. Xo'p. Keyin bular 40 ming so'mdan. 40 dan. Gullari ko'p, har xil assortimentda. Katta. Mana ya palov saladan olsak bir 5-6 odam, 5-6 porsiya ketadi. Tushunarli. Endi bu qatori aytib o'tdik. Endi choyniklardan boshlasak. Choyniklarni ko'p odam so'radi o'tgan safar. Narx-navo hozir tushganmi, ko'tarilyapmi? Yo tushib turibdi, yo chiqib turibdi. Ha, har xil Chashkalar ham keldi, bular. Yangiliklardan yana boshida aytib o'tamiz. Yana chashkalar kelgan. Shunda ham 3-4 xil sveti bor ekan, 3 xil. Usti pasi bilan turganmi bu shunday nabor olib? Nabor aytib beramiz. Ana necha so'm bo'ladi bu? Bular 25 ming so'm. 25 ming so'm ichi turishi. Tushunarli. Choyniklar bu yon tarafdan. Yana bu katta choyniklar necha? Qovoq choynikmi bu? Choyniklar 75 dan beramiz. 75 dan. Xohlagan svetidan. Svetlari bor. Mana bu 45 ming so'm. Bu 45. Bular litrdan aytib ketadilar. 1 litrlik oladi. Bu 1 litr. Bu 800 gram oladi. 800 gram. Necha so'm? 22 ming so'mdan. 22 dan. Bunisi? Bular 22 ming so'm. Bu 20 ming so'm. Busi 20 dan. 20 ming so'm. Bular 35 ming so'm. Bu 35. Bu nima deb aytiladi bu? Katta choynak. Katta choynak. 1,5 litr. Nazira choynak, ha? 1,5 litr oladi bular. Aha. 35 dan. Ha. Bular 30 ming so'm 1 litr oladi. Bular 20 ming so'mdan 800 gramliklar. Ha. 20 ming so'm bu qator bitin. Qator 20 ming so'm isho'ra kelinchaylar. Keyin bular 13 ming so'm yana. 13 ming so'm zo'r, lekin buni nerki bu? Hammasi Rishton bular. Rishton. Toshkent. Mana kopkokini olib, buni ishlari ham zo'rmi? Ha, yaxshi chiqadi. 13 ming so'm. 13 ming so'm yana choynak. Bir yana toza xo'jalik bemalol kelib, hamma joy shu yerda olib ketsa bo'ladi axir. Ko'proq narsa olsa kelishtirib yana ustida bir podarka ham qo'shib beramiz axir. Qani buni 10 ming so'mdan berdik yana. 10 mingdan. 12 sotilgan choyniklarimiz. Sifatida gap yo'q. Ha. Zo'r rangini kosalarni ham naboratib bosib oladi xolos, ha? Bular bulanchadan? Bular shuni boshqacha gullisi, qizil. Boshqa gullisi bu 13 ming so'm. 13 ming so'm. Tushunarli. Bu yon taraflar ham aytib ketamiz. Bulanchadan kosalardan ichki o'zgarishlar bo'ldi. Kosalar yana 2,5 dan. 2,5 ming so'mdan yana kosa. Ha. 6 ming so'mdan. 6 ming. Bular ham 6 ming so'm. Aha. Lop kosalar necha so'mdan? Bu necha so'm? 9 ming so'mdan. Bunisi? Busi 8,5 dan, 3,5 dan. 3,5 dan. Xo'p, bular? Bular 7 ming so'm, 2,5 ming so'mdan, 3,5 ming so'mdan sortini qarab boraveradi. Ha. Bular nechadan necha? 18 ming so'mdan beramiz originali bular. 18 dan. 20 ming so'm. Bular 15 ming so'm yana. Bular 20 sotilgan 18 dan beriladi. Ha. Salatnisalar 13 ming so'm. Bu salatlar 9 ming so'mdan. Ha. Bular 6,5 dan. 6,5. 13 ming so'm. Aha. Bular 6,5 dan. 6,5. Bu xrustallardan. Bular 50 ming so'm. 6 dona olamiz shunda. 6 dona. 45 ming so'm. 45. Bu 40 ming so'm. 40 ming so'm. 6 donasi bu. Ha. Yana bu narsalar ham kelib to'xshidan yangilik. Bular kvadratlar 50 ming so'mdan. 50 ming. Busi? Busi 35 dan. 35. Bu choy tashida olinadi. Buni 3 donasi 15 ming so'm. 3 15 ming so'm. Ishi durish, ha? Ha, 3 donasi 15 ming so'm. Tushunarli. Bulari? Bular 13 ming so'm. 13. Sarisi 20 ming so'm. Sarisi 20. Tushunarli. Endi choy tashidan bunisi? Ha, bulanchadan? Bular 7,5 dan beramiz. 7,5 ming so'mdan. Bulari? Bulari 17 ming so'm. 15 ming so'm, 17 ming so'm. 25. Ha. 25 qaytib beramiz. Kelishtirib beraman obunachilarim uchun. Bular 7,5 dan. 7,5 dan. Tushunarli. Bular bu narsa murabbo sotadiganmi bular? Murabbo soladigan shakar. Aha. 25 dan. 25. Shuning korobkasi bilan turadi. Korobkasi bilan. Bular ikki varianti bor ekan buni, ha? Bu yog' soladigan 70 ming so'm. Pichoq ham o'zida turadi. Aha. Setka vazalarimiz 50 ming so'mdan, Xitoyki zanglamaydi. Chashkalarimiz yana 25 ming so'mdan, 20 mingdan atib beraman. 20 mingdan beriladi. Yani xolos har xil ammo bu yani 3D ne o'xshab ko'rinadi ekanmi? Ichida o'shga. Keramika original. Keramika original yani. Gap yo'q. Bular ham 25 ming so'm. Mana harfli chashkalarimiz bor. Bular hozir trendda bu chashkalarimiz 30 ming so'mdan. Yana 25 ming aytib beraman obunachilarim uchun. Bo'ldi. Ina bu yana xolasizlar qovoq choyniki, endi kosalarni ham naborati bosasiz bo'ladi. Bular necha so'm shunda? 80 ming so'm. 80 ming so'mdan. Bu durish ish komplekti 80 ming. 80 ming so'm. 6 donasi bor. 6 donasi. Ina bu ham shuni ichiga kiradimi? Yo, Kiyimi, ha, yo'q, o'zi shu korobkada, shu durishini sotiladi. Korobkasi bilan sotiladi, tushunarli. Bular aytildagi baholar. Bunisi qancha Bular 120 ming so'mdan 4 donasi. 140 ming sotganmiz. 140 sotilgan, 120 hozir tushgan narx-navolar. Keyin bu chashkalar hammasi nechadan shunda? Bular hammasi 25lik, bu 15 minglik. Bu 15 ina, 15 ham zo'r ekan, ko'rinishlarini qarang. Chiroyli. Keyin bular necha so'm? 60 dan sotilgan ekan. Bular 60-50 mingdan beraman. 50 dan beriladi. Ish nerdan? Qopqoq ham va jam bor axir. Qashqam. Qashqam bor. Tushunarli. Keyin bulardan ne yangilik o'tib? Salatni savi 7 donasi 350 ming so'm. 7 donasi 350. Bu? Bular 100 ming so'mdan beradi. 100 ming so'm. 6 kosa bir choynaki bilan. Ina bular ne? Bular 20 ming so'mdan. Bular 20 dan. Tushunarli. Termiz sezon boshlandi. Bu 80 ming so'm. Ava. Bular 40 ming so'm. Aha. Bular 90 ming so'm. Bular 90 dan yana. Bular ham korobkalari bor axir, Korobkalari bor hammasi. Tushunarli. Bu narsalar chiroyli o'tibdi-ku. Bular necha so'm? Bular 3 donasi 80 ming so'm. Ha, dum boshqacha-ku uni narsa. Shisha salatnisi. Har xil rangi bor. Zo'r ekan lekin. Xo'p, bu necha so'm? Bular 80 ming so'mdan. Buni olsak qo'ysa bo'ladi buni. Bunga duz zavarka sotiladi. Duz zavarka chiroyli bo'lib turadi ekan, dekoratsiya bo'lib. Ha. Yana bular ham bulanchadan? 35 dan kichiklar. 35. Busi? Ular 35. 35 dan. Tushunarli. Bu chashkalar nechadan? Bular 15 ming so'mdan. 15. Bu? Bu yana yuqoridagi salatnisadan. Ha. 7 donasi 350likdan. Ha, bulardan. Ha. Ha, bulardan ham yana ichidan 3D bo'lib turadi ekan. Xo'p, bu naborlar? Serizlarimizni 1 million 150 beramiz. 1 million 150. Skidka narxi. Bu? Bulam shu baho. Xola rangi bor. 1 million 150 dan olaveradi, tushunarli. Bu nabor? Bular 50 ming so'm 5 chashkasi. 5 chashkasi idishi bilan bilan, pastavkasi bilan. Bunisi ishi turishi 150 ming so'm. 150 ming so'm. Lekin bu o'zgacha dizayn berib turadi. Hozir 2025-yil ish svet trendga chiqdi menimcha. Xo'p, kosalar. Kosalar 5,5 tushdi, ko'p kosalarimiz. Ina shular 5,5 dan berib turibmiz. 6 ming edi bular. 6 ming edi, 5,5 dan berilib turibdi. Ha. Gullari dim ko'p. O'ttinchi satmak olaman deganlar ham beramiz ko'p narsa assortimenti. Ha. Bu naborlar necha so'm bo'lib turibdi? 125. 125. Aha. Bunisi ham shu. Bular 125. Bunisi bor, bular? Ular 65 dan. 65. Buni turishi? 65 ming so'm. 65. Skorodkalar ham bular? Bular 100 ming so'mdan. 100 ming so'm. Nerki bu? Xitoyki. Xitoy. Ya, kuydirilmag'i? Yo'q, yo'q. Tushib ketsam so'mmaydi. Tushib ketsam so'mmaydi ekan lekin gap. Bu termizlar. 45 ming so'm. 45. Bu katta Tefal 80 ming so'm, 3 litrlik bu. Bu Tefal 80 ming so'm. 80 ming so'm original. Original axir. Ha, original. Lekin gap yo'q. Bular qimmat edi. Hozir tushganmi narx-navolar? Narxlari tushgan hali. Ko'p narsalar arzonlab qoldi. 90 ming so'm, 80 ming so'm, 45 ming so'm. 45. Ha, bu narsa nima narsa? Bular lag'mon chiqaradiganlar 100 ming so'm. Ha, lag'mon chiqaradigan. Bir xo'jalikka kerak bormi baribir, to'g'rimi? Tefallar ne bulari? Shisha tefallarimiz 100 ming so'mdan. 100 mingdan. Bu choyniklar? 100 ming so'mdan yaldiroq choyniklarimiz. 100 mingdan. Bulanchadan endi? Bular 25 ming, 20 ming, 13 ming, 120 ming. Ha. Keyin bularning? Bular 35 ming so'mdan qaytib beramiz. Ha. Bular 9 ming so'mdan, 10 ming so'mdan. 9, 10. 20 ming, 15 ming razmerlari hammasini puli bir xil yarashtirib beramiz. Tushunarli. Bulanchadan? Bular 45 ming so'mga tushirdik, 55 sotganmiz. 55lik. 45 ga tushirdik. Ha. Nerki bu? Xitoyki original. Xitoyki original. Ha, xolos, bu nelar lopkasalar ham bor. Bulanchadan? Bular 15 dan qaytib beramiz. 15 dan qaytiladi. Bular baholar ham tushibmi shunda? Tushdi, 14 mingdan beramiz. Bu yiroqroq, qimmatroq adaqa bular. Xo'p, bulanchadan? Bularni 40 mingdan beramiz. Bulari? Bam 40 ming so'm. Choyniklar? 65 ming so'm, 70 ming so'm. 70. Bun o, ya'ni ko'zda sho'rva pishiradigan o'zmi bulanchadan? Bular 45 ming so'mdan. Bulari nechadan shunda? Bular 28 mingga tushirdik savatlari. Necha sotiladi deyishlar? 30, 32 berdi, 28 ga tushdi. 28 ga tushdi. Bular 60 ming so'm. Kattasi 60 dan. 60 dan. Mana ochilmagan korobka durallari bor axir. Bor. Tushunarli. Bular? Bular 45 dan, 25 dan, 20 dan kosasi, 15 dan. Bulanchadan? Bular yana pastdagi o'sganlarimiz o'xshaydigan oqiylar ekan bular. Ha, bu shularning gullari, assortimentlar. Ha. Bu kosami, bu lop kosami? Lop kosa ixchamroq. Lop kosa. 13 ming so'mdan. 13 dan. Bular nabollanchadan? 400 ming so'mdan nabollan. 400 ming. Quyma xili, yaxshi xili. Bular ham arzonlab shunda. 9 donasi 400 ming so'm. Ichi ko'rib turgan ishini olib tushadi hammasi, angina. Ha. Tushunarli. Choyniklar 23 ming, 22 ming, 20 ming so'm. Bular ham tushdi narxlar. Bu choyniklarning? Bular 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Nabor? 300 ming beramiz obunachilarimiz 300 mingdan korobkasi. Bozorda 350, 330. Qozonni? Qozon 350 ming so'm. 350. Texnikalarning? 80 mingdan cho'pperlar. Cho'pper 80 ming. Ha. Tak, yana bu utik? Utiklar 200 mingdan beramiz. 200 mingdan yana. Tushunarli. Hop, gap yo'q. Endi bu tarafdan oshxona anjomlarini, bu chashka naborlar ham aytib beradi shu dursin. Bulanchadan? Bular 15 ming so'm. Bular 11 ming so'mdan donali sotiladi. Donali. Shtukli. Shtuklar. Tushunarli. Mana har xil bor, ko'rib olaverasizlar. Oshxona anjomlarini ham aytib beramizmi bir qator? Bu yerda nov yangiliklar bor hozir. Xo'p, yangiliklar shu aytib o'tsak, bu nov bu? Bu metrajli. Aha. Banig'a dushidan kovrik, metrajli bu yana. Ha. Xo'p, bu shunda banig'a ketadi bu. Banig'a ketadi, metri 100 ming so'mdan beramiz. Aha. Daymidilar yana общий o'zing do'shasalar ham bo'ladi, o'lchab olib, banini razmerini o'lchab ketsalar. Ha. O'lchab qirqib beramiz, tekislatib. Tushunarli. Bu nov savatlar? Bular kuxna korzinkalar. Aha. Bu 35 ming so'm, bu 50 ming so'm kattasi. Kattasi 50 mingdan. Hop. Ishining qarishnoyi bor. Tushunarli. Bu chexollar? Bular kiyim saladonlar. Ha, ya'ni 40 ming so'mdan, ha. Ha. Yana bu yerda yuqorida ochiq ko'pmiz. Ha, yana bular. 80 ming so'mdan sezonli kiyimlar samaka o'ng'ayli. Tushunarli. Bu nechik? Bu o'yinchoq saladon qop. Aha. Kir samakam bo'ladi, 80 ming so'mdan beramiz. 80 ming. 100 ming sotganmiz. Odamlar savdo turibdi, ko'rib turibdi, sizlar ham kelaverasizlar. Xo'p, oshxona anjomlari bu yerda yana bir video qilamiz bu taraf отдельный. Hozir keyin yangiliklari ko'rsatib aytib o'tdik. Hozir данный момент bu yerda nov talab kuchli bo'lib turibdi hozir. Qaysisini jo'lla olib turibdi? Hamma yaxshi, Xudoga shukr. Hamma yaxshi ketdi. Hamma yaxshi. Xo'p, ina bu narsani sezon masalan hozir данный момент sovuq boshlayotir, plitka ustiga to'shab qo'yadi yo pol ustiga to'shasan ham issida yuradilar yana. Sovuqdan ish narsalar asosan bular ham aksiyaga ketib turibdi hozir axir. 120 tushirib ko'rman, Nechadan sotilgan edi? Satganman, 150 dan. 150 dan sotilgan, 120 dan sotilib turibdi hozir. Assortimentim ko'p bu kovriklarini. Ha. Ko'chadan ham ko'p mizani. Ko'cha tarafdan ham. Xolan xilisidan bor. Yana bunday narsalar bor yana. Bundan plyonkalar bor, gandayni assorti. Bular nechadan shunda Minura? 60 ming so'm. 60 kattasi? 80 ming so'm. 80 ming. Bular? Bular 40 ming so'mdan beraman. Bular necha so'm? Massajni. 40 ming so'mdan beraman. 40 ming so'mdan. Bular necha so'mdan? 15 mingdan beraman. 15 dan beraman. 15 dan. Bo'lsa? Bular ham 15 ming so'm. 15. Bu yon taraflardan ham bor, vajar ham bor. Bemalol kelaverasizlar shu bozorda. Xo'p, yana shuning gaplar. Telefon nomerlari yana 97 dan 315 52 93 99 198 41 92. Ekran ostida meni yozib qo'yaman. Shu bozordan kelgan vaqtimda shu 837-do'kon kelaverasizlar yana. Chinni bozor tarafdan. Hamma yeri solishtirib ko'rib, keyin kelaveringlar. Narx-navo hammasi optim narxda, arzon. Yana ham shu aytib o'tganlarimdek, bunda yana massajli tapishkalar ham bor. Xo'p, narsalar ko'p, bemalol kelaverib olaverasizlar. Hammasidan zo'r joyi ham kommentariya shoudagilar bemalol kelib narsalaringizni olib ketsangizlar bo'ladi bepul. Barchangizni kutib qolamiz. Ekran ostida telefon nomer qolalarimiz shu. Обязательно videoga like bosamiz, maksimalniy kommentariy yozamiz. Qarindosh, gruppa, shu jo'ra yaron hamma gruppaga tarqatamiz. Mikrofon mu ya? Shuning gaplar do'stlar. Bunun amanım.